Biz navbatdagi katta aksiyamizni boshladik. Ushbu aksiyamiz yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizni xursand qilishni ayni vaqti. Musofir farzandingizdan otajon, onajon, jannatim, onam hamda Ka'batulloh maketidagi ushbu sovg'alarimizni o'z yaqinlaringiz uchun buyurtma bering. Ularni xursand qilish bilan bir qatorda Qur'oni Karim o'qitib, savoblariga ham sherik bo'ling. Ushbu navbatlarimiz ichida Qur'oni Karim, tasbehi, zamzam suvi, mushkambar, yumshoqqina bo'lgan joy namozlari hamda bir qancha qo'shimcha mahsulotlari mavjud. Asosiysi bu go'zal sovg'alarimizni O'zbekiston hamda Rossiya bo'ylab yetkazib beriş xizmatlarimiz mavjud. Quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qiling. İnşallah sizning uyingizgacha yetkazib beramiz. Uchinchi tushungan narsam deydi, 30 yil o'qib. Hammani do'sti bo'lar ekan. Do'stimiz bor-a? Hammamizning birodarimiz bor, do'stimiz bor, qiyomatlik akamiz bor, qiyomatlik birodarimiz bor. Aytadi u talibi ilm, meni do'stim solih amallarim ekan. Hammasi boradida do'stlarim, jigarlarim, farzandlarim, birodarlarim boradida meni qabrgacha kuzatishadi, yolg'iz tashlab uyga ketishadi. 3 kundan keyin, 10 kundan keyin, 3 yildan keyin unutishadi hamma, hamma unutadi. Men bilan birga qabrda qoladigan menga haqiqiy o'rtoq solih amallarim. 4-chi. Hammani uyi bo'lar ekan. Hammani uyi bor. Alhamdulillah bugun uysiz odamlar juda kam miqdorda. Meni uyim qabr ekan. Bugun uylarimizga alhamdulillah zeb-u zinat beryapmiz. Quriyapmiz, bu yog'i yiqilyapti, bu yog'ini to'g'irlayapmiz, bu yog'i to'g'irlanyapti, bu yog'iga yangisi chiqyapti. Yangisi chiqquncha eskisi eskiryapti-da, yangi hamma masala shu. Ha nima orzu havas? Bir o'ylab qaraylik. Bizning haqiqiy uyimiz qabr. Mana savol beramiz. Uy qurdik. Uyimizda necha yil yashaymiz? 20 yoshda uy qurgan bo'lsak, masalan, kimdir 20 yoshda. Endi menimcha 15 yoshga hech kim uy qurmasa kerak. Taqriban o'rtacha yoshda 20 yoshda uyli bo'ladigan bo'lsa, o'sha odamni kelinki 80 yoshda, kelinki 100 yoshda o'ldi deylik o'shani. 20 yoshda uy qurib o'sha uyda 100 yoshgacha yashagan bo'lsa, 80 yil yashayapti-da endi. Bu ham juda ko'p. 80 yil yashadi deydi. Inson o'sha vafot etgandan keyin qabrga yetib qo'yilganda necha yil yashaydi endi? Endi 800 yil yashaydiganlar bor. Asrlar yashaydi. Endi qiyomat qachon bo'ladi, buni Alloh biladi. Qiyomatgacha yashaydi endi. Ota-bobolarimiz 7-chi asrda, 8-chi asrda, 15-chi asrda o'lganlari bor, vafot etganlari bor. Tabiiy taroziga solib ko'ring, qaysi uyda ko'p yashaysiz siz? Qabr uyimizga ko'p yashaymiz. Xo'p, olimlarimiz aytadilar, shu qurgan uyingni bir mixiga ketgan pulini bir qabr hayotingga sarflaganmisan? Demak, mana shu holat. Uyimizda-ku mana yuztalab, mana lustrada 102 ta chiroq bor. Buzni almashtirganda o'zim sanaganman. Birodar, qabrimizda o'zi bitta chiroq qo'yganmizmi? Qabrda qanaqa chiroq qo'yiladi? Qabrni charog'on bo'lishligi uchun mana kechqurunni oxirida vitr vojib namozini o'qiymiz-ku. O'shani xushu bilan o'qing, yaxshiroq o'qing, qazo qilmang. Vitr vojib namozi qabrda chiroq bo'ladi u. Shuni ixlos bilan o'qing. Farzandlaringizga o'rgating. Qabrimiz obod bo'lishligi uchun oxiratga zaxira bo'ladigan amallar qiling. Uyimiz mana gilami masalan bugungi kunda 50 dollarlik gilamda tursak ham hayotimiz o'tadi. 10 dollarlik gilamda tursak ham o'sha vaqtimiz vaqtni ko'rsatadi. O'sha narsa, o'sha umrimiz, o'sha biz. Alloh taoloning fazilati 30 ming dollarlik soat ham o'sha soat 12 bo'lganligini ko'rsatadi. 25 ming so'mga beradigan soat ham o'sha 12 ni ko'rsatadi. O'sha vaqtni ko'rsatadi, birodar. Shuning uchun shunga qarab ish qilishlikni men o'rgandim deydi. 5-chi o'rgangan narsam hammani hamrohi bo'lar ekan. Meni hamrohim Azroil ekan. Azroil alayhissalom jon oluvchi farishta bir kunda odamdan 5 mahal xabar oladi. 5 mahal so'raydi, hamroh bo'ladi. O'zi ham bilmaydi shu odamni jonini olish kerakmi yoki yo'qmi. Har bir kelganda Allohdan so'raydi. Olaymi deydi. Alloh dedi yo'q. Ketaveradi qaytib. Ol degan payt oladi, tamom.
Demek hammani hamrohi bo'larkan, hammani oshiqi bo'larkan, hammani so'rab keladigan odam bo'larkan, meni so'rab keladigan Azroil ekan. Shuni men 300 yil davomida shuni bildim deydi o'qib. Haqiqatda biz ham bilishimiz kerak bo'lgan narsalar mana shu. Bugun sherikchilik masalasi, pul masalasi, oldi berdilar masalasi juda og'ir. Juda og'ir bo'lganda ham masala pishgandan keyin domlani oldiga kelmang. Biz uni yecha olmaymiz. Bunga maslahat ham bera olmaymiz. Chunki boshida noto'g'ri boshlangan. Agar asos qiyshiq bo'lsa, devor osmonga yetsa ham qiyshiq devor bo'ladi u. Fundament asos noto'g'ri qurilgan bo'lsa, qo'yilgan bo'lsa, uni foydasi yo'q. Shuning uchun sherikchilikni boshlamoqchi bo'lsangiz, keling maslahat berishimiz mumkin. Qonun, qoidalar, shartlarni o'rgatishligimiz mumkin. Lekin sherikchilik qilib bo'lgandan keyin, oralar buzilganidan keyin, holat yomon tarafga o'zgargandan keyin, uchinchi sherik Alloh emas, shayton bo'lgandan keyin domla ham yordam bera olmaydi endi. Unga shariatni qo'shmang endi. Boshida shariatsiz boshlandi u. Alloh taoloni o'zi har birlarimizga fazlu marhamat bersin. Shuning uchun biz har bir ishni boshlashlikdan oldin avval o'ylashligimiz kerak. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taolo ibodatlarimizni, ihsonlarimizni, yaxshiliklarimizni Robbim qabul aylasin. Bir xayrli ish masalasida siz azizlar bilan yuzlanishlikni bir ixtiyor qildik. Alloh taoloni o'zi yaxshilik bersin. Xabaringiz bor, ma'lumingiz bor. YouTube tarmoqlarida, Instagram tarmoqlarida, TikTokda, ya'ni ijtimoiy tarmoqda Buxoriylar avlodi nomi bilan biz kaminani ma'ruzalarimiz va biz kamina yonida turgan hamnafas bo'lgan azizlarimiz, aka-ukalarimizni yordamlari cheksiz va inshaalloh mana shu xayrlik ishni boshlaganmiz. Ma'ruzalar xolis Alloh taoloning roziligi uchun. Bundan maqsad qanday? Bundan maqsad faqat ilm va Allohning roziligi va siz azizlarni xursand bo'lishliklaringiz uchun. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda to'g'ridan-to'g'ri efirni biz tashkil qilishligimiz uchun siz azizlardan, oliy himmat birodarlarimizdan homiylik inshaalloh ishini biz so'ramoqchimiz. Bugungi kunlarda biz akalarimizni, birodarlarimizga yordam sifatida va ijtimoiy tarmoqlarni keng ko'lamda yoritib borishlik uchun va inshaalloh jonli efirlarni yanada kuchaytirishlik maqsadida siz azizlardan homiylik talabidamiz. Alloh taolo payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytganlaridek, yaxshilikning mukofoti faqat yaxshilik. Ihsonning natijasi albatta inshaalloh dunyo va oxiratning saodati. Bugungi kunlarda siz azizlarning ixtiyorlaringiz, takliflaringiz bilan ko'plab ma'ruzalar ijtimoiy tarmoqlarga joylanyapti va bundan-da ko'proq va bundan-da ko'proq manfaat olishligimiz uchun bizlar, sizlar, butun muxlislar, butun jamoa bel bog'laylik. Alloh taolo qilayotgan yaxshiliklarimizni, ihsonlarimizni qabul aylasin va bu esa hammamizdan bo'ladigan sadaqa-i joriya. Ko'pchilik eshitadi, ko'pchilik amal qiladi va Alloh taolo albatta ular eshitib qilgan savob amallaridan bizlarga ham Alloh nasiba yozadi. Shuning uchun bizlarni ham savoblarimiz, sizlarni ham savoblaringiz ziyoda bo'lishliklari uchun siz aziz jamoatga ham, siz muxlislarga ham ilindik. Alloh taoloni o'zi hammamizni yordamchi bo'lishligimizni Alloh taqdir qilsin. Alloh qilgan ihsonlarimiz va homiyliklarimizni Robbim dargohida husnu mustajob aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.